Selamun aleyküm hürmetli abunatçılar. Bana bugün 11. dekabr hafta günü yakşanba. Hammangizga dam olish kuni maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan Chorvo bozoridan sotiladigan otlarimiz mana 3 ta otlar bor. Davomidan qo'ylarni ham olib yuborib beraman. Videolarimizni albatta like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasiz. Shunda biz kiritayotgan videolar albatta sizga SMS tarzida yetib boradi. Bo'lmasa boshladik. Dollar kursimiz 11.252 so'm, rubl 180 so'm, 51 tiyin, Qirg'iziston so'mi 132 so'm, 41 tiyin, yevro 11.879 so'm, 87 tiyin. 11.252. 1 million 125 bo'ladi shuni. 100 dollari 1 million 125 bo'ladi. Bo'g'ozbiya sotiladi ekan, hurmatli obunachilar. Bo'ylari 1.50 yuqori holatda. Bahorda qo'yilganmi? Yozda qo'yilgan ekan. 3 oylik o'tibdi-da. 3 oy 4 oy bo'pti. Nechi pul aytyapsizmi? 20 million. Savdosi qancha bo'ldi? Sora ketyapti. Nomerlarni aytib beramiz, u ham sizdanmi? Yo'q, bitta o'zi. Ayting nomerni. 91lik kodi bilan 684 95 37. O kichkintoylar kimdan ekan? Sizdanmi? Charchamayapsizmi? Omonmisiz? Qorlar bilan. Qaysi biri sizdan? Kichkina. Erkak qulunimiz. 1 yoshdan o'tdimi yoki endi bo'lamiz? Endi yoshiga yetibdi. Yoshiga yetdi. Qulunlik tugatib to'ylikka o'tdi. Tug'ilgan kuni qachon bo'ldi buni? Bu tug'ilgan kuniga bahorda 1.5 yashar bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ylari 1.35 30 o'rtasida. Puli qancha puli? Puli 9 kami bor deyapman. 9? Kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 6.700. 67 savdosi bo'ldi. Chap arqa oyog'ida qashqasi bor, peshanasida qashqasi bor. Es xotik aldı etmiyim ama adam istesin. Kiçkin toylar menge kıldım ya ama. Kiçkin toylar. Bir minip gördüm ya ama. Menge gördüm ya ama. Yok hala minip yani yok. Nomer de etuari. 93'lik. 93'lik kodu bulan. 935 935 29 65 65 Gecanada kerekli ot bor. Akamızda pastiyanlı buladı. Sonra gelirler. Bemalol murojaat qilaverasiz. Sotilib ketsa başkası hem var. 6 milyon 100 minge barakası bo'pti. Juda arzon sotibmi? Ha? 2 yashar ekan mana. 61. Nihoyat arzon sotibdi mana. Olganga ham sotganga ham nasibsin. Zo'r. Bo'ylari ham 1.40 kam kelmaydi. Hurmatli obunachi, mana shu yerda sekin endi qo'y bozoriga o'tib ketamiz. Yo'l-yo'l aka. Qo'y bozoriga o'tish yo'llarini ham bir ko'rsatib ketaylik. 82 ga mana shu buqamizni savdosi bo'ldi. 9 millionga mana shu buqam savdosi bo'ldi. Qo'ylari 1.20 atrofidagi. 8 million 200 ga mana sementalimiz sotilibdi. Olganga ham, sotganga ham nasibsin. Ishqivozlar bo'lsa, akamizning nomerini qoldirib ketamiz, ha? 91lik kodi bilan 152 0211 to'polancha ekan, 1 yosh bo'libdimi bu? Yo'q. 9 oylik. Mana 87 ga sotilgan bu qochani ko'ring. Zo'r bo'pti. Fikringizni albatta kommentariyada qoldiring. Hurmatli obunachilar, mana qo'y bozoriga ham o'tib oldik. Sovliq qo'y, bo'g'oz qo'y so'raganlarga mana zo'rlaridan, kashtanlaridan, ajoyiblaridan. Qanchadan bo'lyapti bular? Ana egasi. 132dan bo'lyapti. Sizdanmi? Omonmisiz? Rahmatjonizdan. 32 bir joyda. Oldi qachon tug'ishni boshlaydi bularni? Oldi bir haftada tug'ishni boshlaydi ekan. 32. Nomerda aytib qo'yingchi. 93'lik kodu bulan. 132-92-09. 132-92-09. Bunca tez edeceğiz. Aynen bilmiyor kalıyor.
Tez etiş bo'yicha musobaqa boras. Bo'ldimi? Qishda kishmish pishmasmiz, pishsa kishmish qishmasmiz. Ayting. Bo'ldi. Ket. Ramatagimdan chiqarmang, ramatchon sizda. Omad. Ana. Qo'zlarga ham sera bo'lib qo'yapmiz, xudo xolosa, mana boshlanibdi sezon. Bu kimlar aka, akalar? Egasi bormi? Mana ishkasim kela aka. Qani, gapishing kela akasi. Ukamizdan ekanu, tinchmisiz? Qanchadan? Yo'q, shura. Nech pulda bo'lyapti? Sherdo'da 3 milliondan kam bor. 3 milliondan kami bor. Bolasi qo'chqor, barini kelta. Hammasiniki 6 ta turibdi o'ziniki, ha? Mana, adashib qolmaslik uchun oldiga belab qo'yibdi. 3 milliondan kami bor. Mesni qo'ylar. Nomerlar aytingchi. Okay. Nomerlar aytib qo'ying. 33lik. 33lik kodi bilan 884. Yana 84. 04. Savdosi qancha bo'ldi? Bo'laydigan. 26. Shundan beri o'raverasmi? Yo'q. Necha qo'shish kerak? Bo'ldi. Katta qo'ylardan mana. Aka bo'g'ozmi bular hammasi? Hammasi bo'g'oz. Bittasini chini ochib qo'yaylikchi. Mana, 10 egasi qami? 4 ta. 4 ta. Puli qanchadan aka? Qancha? 4 milliondan. Narx aytilyapti. Savdo qancha bo'ldi? 3 milliondan o'tib berasanmi deyapti. 3 milliondan ozroq o'tib berasanmi deb savdosi bo'lyapti ekan. Yaxshi. Bu kimdan ekan? Bu ham sizdan bir xil. Bular ham shuning narxda. Bitta qo'ylarni ko'rsatib qo'yaylik, keyin sekin telefon raqamlarini so'rab qo'yamiz. Bersa qoldirib ketamiz mana. Qo'ylar katta ekan mana. Tirigvesiga ham 80 dan past 65 dan tepa. Nomerni aytvoringchi. 97lik. 97lik kodi bilan. 960 960 80 80 82 82 80 ekan. 31 ga olinibdi mana 2 ta sovliq qo'ylarimiz. Polvon bo qanchadan bo'ldi? 2 yarimdan deyapti. Bo'g'oz, ha? 2 million 500 dan. Tish qanaqa bo'ladi tish? 2 tish 4 tish. 4 tishdan ekan 2 yarimdan. Echkilar qancha bo'lib ketdi? 1 million 500. 1 litr suti bor. Yana bolalarni ham ko'rsataychi. Kimdan ekan bu? Qanchadan bo'lyapti aka? Qanchadan? 2 million. 2 milliondan barakasi bo'ldi mana. Mesni. Ona bola qo'ylar. 2 milliondan bir joyga barakasi bo'ldi. Bormay aka, qanchadan bo'lyapti? 2 yarimdan kam bor. 2 yarimdan bo'g'oz qilsin. Hammasi bo'g'oz. 2 yarimdan kim? Birinchi tug'ishdan bo'lib, 2-3 tug'ishdan. Ikkalasi birinchi tug'ish, bular ikkinchi tug'ish, ha? Ikkinchi tug'ish. 2 yarimdan kam bor. 2 yarimdan kam bor. Nomerni aytib qo'yingchi. 97lik kodi bilan 3-5 6718. Qani, bozor bo'ylab aylanish davom etamiz. Asfalt ustida savdolari bo'lyapti. Qaysi savdosi bo'lyapti aka? Qo'chqorchani, ko'k qo'chqorni. Nech bo'l? 1 million 600 savdosi bo'ladi. Ramazonimiz. Keyin so'rash qo'yaylik. Qo'zi qo'chqorchalarni tanishtirishda davom etamiz mana. Yosh ekan bular hammasi. Qancha yoshi? 6 oylik. 6 oylik. Puli qanchadan bo'ladi? 1.6 dan. 1.6. Motori ham 1.6. Ha, joni sog' bo'lsin. 1.6, bu yog'i ham 1.6. Zo'r. Yoshi ham 6 oylik. Hamma joy 6 ekanda. Ishingiz 5 bo'lsin, hamma joy 6 bo'lsa ham. Zo'r. Akam ham shaytda mana ijodni boshladi. Qanday yoqdimi sizga akam? Qo'ylar zo'r. Ye mana polvon. Bitta sher aytib berasiz polvon. Sovg'asi bor. Keng. Ha, endi bozorda yurganingizdan keyin kimni videoga olaman bo'lsa. Siz yurganingizdan keyin. Nomerni aytib qo'yingchi. 99lik kodi bilan 407 97 14. Omad. Bitta sher aytib bering polvon. Qorbobomiz qopqora peshanasi davdalar hassasi armatura yig'ib yurar maklatura. Mana yashang. Polvon zo'r. Bo'la akani mana. Mana aka, sizga quruqdan beramiz, ayting shu yerdan.
Qo'chqorlar kimdan ekan? Qanchadan bo'lyapti qo'chqorlar? 27'den kam var. 27'den kam var. 45 kilodan kam emas. Mana ulari 50 kilo ham chiqib qolar mana. Dumbalari ham osilib yotdi. Holatlari zo'r. Bo'ladigan savdosini yopishtirib, keti degan narxini aytib turibdi. Dangalani, past deydigan. 25 ham beraman. 25 ham nomer aytib qo'ying. 97 lik kodi bilan 337 1007 omad telefon qilaversa dastavkalarni qilib beradi ekan. Akan bormang. Tugat tashabsiz-ku. Qanchadan bo'lib ketdi? Asha akamiz katta qo'chqonlar olib kelardi bugun. Ancha yengillab tashadi. Nech bo'lgan bo'ldi bu? Savdosi yaxshi bo'lyapti shekilli. Ketaveramiz. O mana tayyor variantlardan. Qanchadan bo'ldi bular? 2 million 600dan. Mana. Kishak o'tdimi yo'qmi? O'tgan. Boqishga tayyor variantdan. Yullari ham olinibdi. Nomerda aytib qo'yasizmi? 99 ning kodi bilan 98 93 95. Omad. Projo. Aka hormang, charchamayapsizmi? Yo'q, hormang deyapti. Charchamayapsizmi? Qanchadan bo'ldi? Arzoni qancha? 3.5dan kami bor, so'rayman. 3.5dan kami bor, arzoni. Sarqanddan keldik. Qayerdan? Charchamay aka. Jarboshdan. Savdosi qancha bo'ldi o'ng tarafdagisini? Aha. 33 qilyapti. 33 bunisichi? Bunisi ham 33 qilyapti, semiz. Ha, ikkalasi ham 33 ekan. Bo'ldi. Juno olingan. Bunisi kattaroq o'xshaydi-ku? Ha, gavdasi katta. Gavdasi semiz. O'shanga qarab kelaversin. Charchamang, omad. Mana bu yerda qo'chqorlarni. Qanchadan bo'lyapti? 2 milliondan boshlaydi. O, arzon ekanmi? 2 milliondan mana. Ishak o'tdimi yo'qmi bular? Ishak hammasi. Hammasi ishakka o'tibdi mana. Boqishga tayyor holatda 2 milliondan. Bir joyiga. Ko'pmi uyda? Ha. Nomerda aytib qo'yingchi. 95 lik. 95 lik kodi bilan 080 080 84 40. 84 40 1 1. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Qora emas, qop qora qo'chqor ekanda bu. Go'shigacha qora bo'lib ketgan bo'lsa kerak, qora kelsak-ku. Go'sh oppoq chiqqan. Go'sh oppoq. Yoki dalada yurganmi? Ha, dalada yurgan. Puli qancha buni? Puli 4 million. 4 million. Mazi yigit yaxshilab jo'g'ab qo'ying. Bo'ldi. O'z videoga tushadigan yigit ekanda. Sizniki nechmi ul? Bag'dagi cho'lasi. Cho'lasi ham. Bo'lari qanchadan? 6 million 700 qilyapman bu yerda. 6 yu? 6 million 750 ming kelasi. 750. Bermayapsiz. Qashdanlar. Ozgina qo'shsa berasa. Bo'ldi. Omad. Echki qancha bo'ldi echki? Ha? 700. 700 uloqchamiz. Gigant qo'chqorlar tarafga qarab yuryapmiz mana. Gigant qo'chqorlar. Uka hormang, charchamayapsizmi? Nech bilan bo'ldi? 5dan boqoyapmiz. Savdosi qancha bo'ldi? Hammasi har xil. 5 milliondan narx so'ralyapti, savdosi har xil bo'lyapti ekan. Eng pasti 43dan past bo'lgan yo'q-a nazarimizda. 41. Mana 41 bo'libdi mana. Qolganlari 43dan past bo'lmayapti. Lekin qo'chqorlar ham katta qo'chqorlar mana ko'ring. Sifatlari. Nomerda aytib qo'ying-ku. 91 lik kodi bilan 103. Necha? 143. 143. 3310. 3310. Bizni ukalar chiqmayapti-yu. Bilasan, bilasan, Usmon o'zing. Neysan, shay qap bo'lasan. Usmon? Usmonjon savdo qilyapti. Necha pul bo'lyapti? Yetadi 31 ham qo'y, xudodan bilmaydi. 31 yarim berilmadi debdilar. Bunisichi? 25. Bular ham eliga chiqib bersa? Bo'ldi. Hakim tog'omiz, shetda yagani. Assalomu alaykum. Omon bo'lsiz, charchamayapsizmi? Qandaysiz? Sovuqlar bilan qiynalmayapsizmi? Kelyapman. Charchamang.
Mana akam otaxonimiz, amakimiz savdolar qilyapti akamizdan soqqalar olayotgan joydan endi sanab olsin, bitta duosini olib ketamiz. Bu qancha bo'ldi? 43 qilyapti. 43. 43 yaxshi. Qaytib kelamiz bo'lmasa. Bu qancha bo'ldi? 19. Qorasi 19. Bu qo'zi 20. 3 23 savdolari qizib turgan joyda. Qancha bo'lib ketdi? 18 18 19. Xudo beradi, yana bir do'konasi yaxshi yo'qam. Ma'qul bo'lsa odamsan, menga qara, chashmash. Ana, ko'rdingiz? Tarifga tilojiz. Yo'q, sotildi mana. Sotganga ham, olganga ham baraka. Qancha bo'lib ketdi? Qancha bo'lib ketdi? 17.5. 17.5. O'zingiz bosh, qolganlar yon bosh. Ha, yaxshi. Charchamang. Hakim tog'odan bir duo olib ketaylik. Mash polvonni olib bir go'rish kelgan mana mana. Zoda qo'shqonlari, bir qara. Bo'ldi. Qanchadan bo'lyapti bular? 2.5 dan berishmayapti ekan. 45 qildik, 46 qildik, yo'q deyishyapti. Bo'ldi. 45 46 ga bermayapti ekalasin, ha? Sifati ham zo'r ekanda. Egasi ham ichida. Yo, unda deyman, egasi qimmat turadi. Bebahoyu. Hakim mana. Hakim tog'a ketib qolmasin, bitta duo olib kelaylik. Ha? Tash hakim tog'a, ya, vaqtda vaqtda. Yo, hozir setda turadi, baqir. Nimadan yurar? Hurmatli obunachi, mana. Hakim tog'ani qidirib chiqdik, topolmadik. Endi uzr so'rab qo'yamiz. Shetiga, mana. Reklama qilib ketamiz endi mana. Oldi bo'ldi, aka. Hozir. Qanchadan bo'lyapti kaboblar? Qiymat 7 ming so'm, buradan 10 ming so'm. 7 10 ming. Mana shu ukamizda zo'ri. Kelaverasiz. 7 ming so'm. Ash qo'y bozoridan shunday chiqqaningizda chap tarafda birinchi eshitdi. Endi keyin buni olib bo'ldi mana haqiqiy obunachilarimizdan. Like bosaldi. Charchamanglar. Omad. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shu bolam ko'proq olur. Omad. Charchamanglar. Hurmatli obunachilar, shuning bilan mana bugungi videolarga yakun yasaymiz. Qo'y bozori juda ko'p qo'ylar sotilib ketibdi, sal kechiroq. Oppizmi? Qo'y ko'p hali, lekin jazman savdo bo'layotgan joylar topolmayapmiz, shuning uchun mana shu yerda yakunlaymiz. Kanal nomi nima qo'y? Musofirda ko'rayotgan aka-ukalarimiz, tanajoningiz sog' bo'lsin, oilangizda tinchlik, totuvlik, xursandchilik bo'lsin. Qo'y bozorini sog'inganlar, xudo xolasa keyingi hafta zo'r qilib Beshariq bozorini albatta ko'rsatamiz. Qanchadan bo'ldi bular? 16 dan deyapman, aka. 1 million 600 bo'g'ozmi, qismi? Bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz ekan mana, 16 dan. Arzon aytdi mana. Berilmadimi? Men narx aytyapsimkan deyapman. Yo'q, berilmadi. Nomerda aytib qo'ying, aka. Nomer yo'q, aka. Nomer yo'q. Bo'ldi, bez nomer. Bez nomer. Gazini bosing, aka. Omad. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammani qo'rasi qo'ylarga to'lib yuraversin.